Bunda nechta ot cho'l borligini bilasanmi? Jon yo'q, Bitta odam kuchi bor. Otlar anavi bo'lgan. Mayt bo'lgan, yem bermasdan. Direktor qayerda? Ketib qoldi. Yaxshi. Okamiz. Biznes beryapti. Ну, atto yaxshi. Chimildiqda qiynalib yursan. Ha? Del baqo. Ha, normal ishla, o, Jamshid. Og'zingga. Jamshid. Ha? Yo'q. O'tkazib olsang YouTube'ga. Bo'lmasa o'chib tashlayman baribir. Saytga tashlab. Qoch, qoch. Qoch, ekranni ochlay, ekran ochlay, ustoz ko'rsin. Qoch, Jamshid. Yeah, man. Olmayapman. E. Uch, uch, uch. Hozir 4-arava, shundan keyin yana bittadan keyin biz tushamiz, Ma'ruf. Ana yerda kim ishlayapti? Asl ishlayapti. Bile loyda bor, loy. Давай, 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 давай. Давай, давай. Nima deyapti bu? Nima deyapti? Ana bu loy nima deyapti? Loy. Tuproq nima deyapti? Men chiqaraman.